Koinot juda ham katta va inson uchun tasavvur qilib bo'lmas narsa. Uning ichida Yer sharga o'xshagan sayyoralar, yulduzlar, galaktikalar va shunga o'xshagan yana qancha narsalar bor. Bular haqida alohida video qilish mumkin, lekin bu videoning mavzusi koinotning qanchalar katta bo'lganligi haqida. Koinotning qanchalar katta bo'lganini o'rganishdan oldin, keling o'zimizni Yer sayyoramizni qanchalar katta bo'lganini bilib olaylik. Samolyotlar juda ham tez transport vositasi hisoblanadi. Soatiga 1000 kilometr yo'l oladigan samolyot O'zbekistonning bir uchidan narigi uchigacha qo'nish va ko'tarilish vaqtini hisobga olmagan holda 1,5 soatda bosib o'tishi mumkin. Bu tezlik bilan ekvatorni bir marta aylanib chiqish uchun 2 kundan sal kamroq vaqt kerak bo'lar edi. Agar bu masofani mashinada 80 kilometr tezlik bilan bosib o'tish kerak bo'lsa edi, umuman dam olmasdan 21 kun yurish kerak bo'lardi. Yer shari juda ham katta, shunday emasmi? Lekin Yer shari Yupiterning oldida kichkina bo'lib qoladi. Yupiterning ichiga 1300 dan ko'proq Yer shari sig'ishi mumkin. Bu bilan birga Yupiterga qaraganimizda bu qizil dog'ni ko'ramiz. Bu aslida asrlab davom etayotgan bo'ron va bu bo'ronning ichiga 2 ta yoki 3 ta Yer shari sig'ishi mumkin. O'zimizning tabiiy yo'ldoshimiz Oyga kelaylik. Oy qanchalar uzoqda deb o'ylaysiz? Maktab kitoblariga Yer bilan Oyni bitta rasmga sig'dirish uchun bir-biriga yaqin qilib ko'rsatishadi. Lekin Yer bilan Oy orasi shunchalar uzoqki, oraligiga Quyosh sistemasidagi butun sayyoralarni sig'dirish mumkin va shunga qaramay joy ortib qoladi. Yoki boshqacha qilib aytganda, Yerdan Oygacha borish uchun 1000 km/s tezlikli samolyot 16 kun vaqt o'tkazish kerak bo'lardi. Albatta samolyot bilan fazoga chiqib bo'lmaydi. Quyosh. U biz tasavvur qilganimizdan-da katta. Quyoshning ichiga 1,300,000 ta Yer shari sig'adi va Quyoshning Yerdan uzoqligi o'rtacha 150 million kilometr hisoblanadi. Bu to'xtamasdan soatiga 1000 kilometr yuradigan samolyotda Quyoshga 17 yildan uzunroq vaqtda yetib borishi ma'nosiga keladi. Ko'rib turganingizdek, masofalar uchun kilometr bizga yetarli bo'lmayapti. Bo'lmasa masofalar o'lchovi sifatida koinot ichidagi ko'ringan eng tez narsa bilan masofa o'lchaylik. Yorug'lik. U bizni bir narsalarni ko'rishimizni ta'minlaydigan va koinot ichidagi ko'ringan eng tez narsa hisoblanadi. 1 soniyada deyarli 300,000 kilometr bosib o'tadi. Bu degani yorug'lik Yerni ekvatoridan 1 soniyada 7,5 marta aylanib chiqadi. Yerdan Oyga 1,5 soniyada borib keladi. Va Quyoshdan Yerga 8 daqiqada boradi. Esingizda bo'lsa, samolyot 17 yildan ko'proq vaqtda borgan edi. Hammamiz bilamiz, bir narsalarni ko'rishimiz uchun unga yorug'lik tushishi kerak va unga tushgan yorug'lik bizani ko'zimizga aks etishi kerak. Yoki u narsani o'zi yorug'lik manbai bo'lishi kerak. Bo'lmasa, Quyoshdan chiqqan yorug'liklar ko'zimizga aks etgungacha 8 daqiqa vaqt o'tgan bo'lsa, demakki biz Quyoshga qaraganimizda uni 8 daqiqa oldingi holini ko'rayotgan ekanmizda. Hayratlanarli, shunday emasmi? Agar Quyosh birdaniga yo'q bo'lib qolgan bo'lsa edi, uni yo'q bo'lganini 8 daqiqa keyin bilgan bo'lar edik. Yorug'lik soniyada 300,000 kilometr bosib o'tishini aytib o'tdik. Bu degani yorug'lik 1 yilda 9 trillion 450 milliard kilometr bosib o'tadi. Bu uzunlikka yorug'lik yili deyiladi va fazoda bu uzunlik ishlatiladi. Uzunlik o'lchovlarimizni belgilab olganimizga ko'ra, Quyosh sistemasidan tashqariga chiqishni boshlaylik. Quyosh sistemasidan tashqariga chiqish uchun 1,5 yorug'lik yili bosib o'tishimiz kerak bo'ladi. Keling endi bizga eng yaqin yulduzga, Proxima Centauriga boraylik. U bizdan 4 yorug'lik yil uzoqlikda. Ya'ni biz unga qaraganimizda uni 4 yil oldingi holini ko'ramiz. Yana sal uzoqlashadigan bo'lsa, Yerdan 8 yorug'lik yil uzoqlikdagi Sirius yulduzini ko'ramiz. Bu Yerdan ko'rinadigan eng porloq yulduz. Ya'ni kechasi osmonga qaraganingizda ko'rgan eng porloq yulduzingizda Sirius yulduzi hisoblanadi. 50-70 yorug'lik yil uzoqlashadigan bo'lsa, 50 ga yaqin boshqa yulduz sistemalarini ko'ramiz. Bu yulduz sistemalarining ko'pi Yerdan ko'rinadi, lekin ba'zilari unchalar porloq bo'lmaganliklari uchun Yerdan ko'rina olmaydi. Lekin bizdan juda uzoqda bo'lishiga qaramay ko'rinadigan boshqa yulduzlar ham bor. Mana masalan Betelgeyze.
U bizdan 642 yorug'lik yil uzoqlikda. Lekin u baribir ko'rinadi, chunki u juda ham katta yulduz. U shunchalar katta yulduzki, uni ichiga 700 million dona quyosh sig'ishi mumkin. Lekin u fazodagi eng katta yulduz ham emas. Yanada uzoqroqqa ketishda davom etamiz. Bu yerda biz Somon yo'lini ko'ramiz. U quyoshni va boshqa ko'p yulduzlarni o'z ichiga olgan galaktika. Bu to'rtburchakning ichidagi yorqinligi eng kam bo'lgan nuqtalardan biri quyosh va biroz oldin aytib o'tgan 50 ta yulduz sistemani ko'rinishidan bittasi. Somon yo'li galaktikasi shunchalar kattaki, uni ichida 100 milliarddan 400 milliardgacha yulduz bor va bu yulduzlarning ba'zilari atrofida aylanadigan trillionlarcha sayyora bor. Va Somon yo'lini bir uchidan narigi uchigacha borish uchun 100 ming yorug'lik yilidan ko'proq masofani bosib o'tish kerak. Yanada uzoqlashishda davom etamiz. Somon yo'li galaktikasidan 2,5 million yorug'lik yil uzoqlikda bizga eng yaqin galaktika Andromeda galaktikasi bor. U Somon yo'li galaktikasidan ham katta va uni ichida 1 trilliondan ziyod yulduz bor. Somon yo'li va Andromedaga o'xshash mingdan ortiq galaktikani o'z ichiga olgan Virgo superklasteri sari uzoqlashamiz. Virgo superklasteri shunchalar kattaki, uni bir uchidan narigi uchigacha borish uchun 110 million yorug'lik yili bosib o'tishingiz kerak. Va fazoda bunga o'xshagan yana ko'plab superklasterlar ham bor. Olimlar koinotni 13 milliard 700 million yoshda deb o'ylayapti. Va agar biz yanada uzoqroqqa qaraydigan bo'lsak, koinotni erta vaqtlarda tashkil topgan kvazarlarni ko'ramiz. Ular allaqachon yo'q bo'lib ketib bo'lgan. Lekin biz shunchalar uzoqqa qarayapmizki, ularning yorug'ligi milliardlab yil keyin endigina ko'zimizga keldi. Agar koinot 13 milliard 700 million yoshda bo'lsa, demak biz eng ko'p 13 milliard 700 million yorug'lik yil uzoqligini ko'ra olamiz. Chunki yorug'lik eng ko'p 13 milliard 700 million yil oldin yo'lga chiqqan bo'lishi kerak deb o'ylashingiz mumkin. Lekin adashasiz. Chunki koinot har on yorug'lik tezligidan tez kengayapti. Va bu sababdan biz eng ko'p 46 milliard yorug'lik yili uzoqlikni ko'ra olamiz. Bunga ko'rinadigan koinot deyiladi va boshidan oxirigacha 93 milliard yorug'lik yili hisoblanadi. Deyishingiz mumkin, biroz oldin koinotning ichidagi ko'ringan eng tez narsa yorug'lik dedik. Lekin hozir koinot yorug'lik tezligidan tezroq kengayapti deyapmiz. Bu yerda bitta noto'g'ri narsa yo'qmi? Yo'q. Chunki koinotning ichidagi eng tez ko'rinadigan narsa yorug'lik dedik. Koinotning o'zini emas. Bo'lmasa ko'rinmaydigan koinot qancha? Buni aslo bilolmaymiz. Lekin ba'zi taxminlar ham bor. Bu taxminlarga ko'ra, koinot eng kam 7 trillion yorug'lik yili diametrida. Koinotni qanchalar katta bo'lganini anglashga harakat qildik. Lekin bir vaqtdan keyin tasavvur chegarasidan chiqdik. Bu koinot Allohning qudratini dalili. Mani bu vaqtgacha eshitganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.